Quyosh atrofida sayyoralar, kometalar, meteorlar va boshqa osmon jismlari aylanib yuradi. Quyosh va uning atrofida aylanib yuruvchi barcha osmon jismlari birgalikda Quyosh sistemasini tashkil etadi. Tunlari ba'zida xira yulduzning boshqa yulduzlar orasida siljiyotganini, ya'ni sayr qilib yurganini payqash mumkin. Bunday osmon jismi aslida yulduz emas, balki sayyoradir. Quyosh sistemasidagi yirik osmon jismlari sayyoralar deb ataladi. Sayyoralar o'zidan nur chiqarmaydi. Biz sayyoralardan qaytayotgan quyosh nurlarini ko'ramiz xolos. Quyosh atrofida 8 ta sayyora aylanib yuradi. Ular quyidagicha nomlanadi: Merkuriy, Mars, Venera, Yer, Neptun, Saturn, Yupiter, Uran. Har bir sayyora o'z orbitasiga ega. Sayyora orbitasi bu quyosh atrofida sayyoraning harakat yo'li. Har bir sayyoraning orbitasi aylana chiziqlar bilan ko'rsatilgan. Sayyoralar katta kichikligi, quyoshdan uzoq yaqinligi bilan bir-biridan farq qiladi. Merkuriy quyosh atrofida aylanib yuradigan sayyoralarning eng kichigi Merkuriydir. Uning diametri Yernikidan deyarli 3 marta kichik. Merkuriy quyosh atrofini 88 kunda 1 marta aylanib chiqadi. Sirtida tuproq yo'q. Sirti tosh va qumliklardan iborat. Mayda osmon jismlarining tushaverishidan sirti o'nqir-cho'nqir bo'lib ketgan. Sayyora sirtini turli gazlar o'rab turadi. Merkuriy sirtida havo va suv yo'q. Sayyorada hayot borligi haqida hech qanday belgi mavjud emas. Merkuriy sirtidagi harorat kunduzi +430 daraja, kechasi esa -160 daraja atrofida bo'ladi. Venera. Venera sayyorasi Yerdan biroz kichik. Quyosh atrofini 225 kunda 1 marta aylanib chiqadi. Sayyorani qoplagan gazlar va bulutlar quyosh nurlarini yaxshi qaytarishi natijasida tunlari bizga u yulduz kabi charaqlab ko'rinadi. Hatto erta tongda yulduzlar ko'rinmay qolganda ham Venera sayyorasi porlab turadi. Shuning uchun qadimda Venera sayyorasini Zuhro yulduzi, tong yulduzi deb atashgan. Arabchada Zuhro so'zi tong degan ma'noni bildiradi. Sayyorada vulqonlar otilishidan tog'lar vujudga kelgan. Sayyora sirtida harorat kunduzi +470 darajagacha, kechasi +20 darajagacha bo'ladi. Venerada hayot yo'q. Yer. Biz yashaydigan yer shari ham quyosh atrofida aylanib yuruvchi sayyoralardan biridir. Sayyoramiz quyosh atrofini 365 kunu 6 soatda 1 marta aylanib chiqadi. Quyosh sistemasidagi mavjud 8 ta sayyoralardan faqat Yerda hayot bor. Faqat bizning sayyoramizdagina hayot uchun sharoit mavjud. Yer va boshqa sayyoralarning atrofida osmon jismlari aylanib yuradi. Sayyora atrofida doimiy aylanib yuradigan yirik osmon jismi tabiiy yo'ldosh deb ataladi. Sayyoralardan Merkuriy va Veneraning tabiiy yo'ldoshlari yo'q. Boshqa barcha sayyoralarning tabiiy yo'ldoshlari mavjud. Yerning bitta tabiiy yo'ldoshi bor. Yer sharining tabiiy yo'ldoshi Oydir. Mars. Marsning diametri Yernikidan 2 marta kichik. Mars Yerga nisbatan Quyoshdan uzoq bo'lgan sayyoralardan birinchisidir. Sayyora Quyosh atrofini 687 sutkada bir marotaba aylanib chiqadi. Mars sayyorasi siyrak karbonat angidrid va boshqa gazlar bilan qoplangan. Sayyorada harorat kunduzi +17 darajadan, kechasi
minus 100 darajagacha bo'ladi. Sayyoraning sirti tosh va qumlar bilan qoplangan. Mars sayyorasining ikkita tabiiy yo'ldoshi bor. Marsdan muzlagan suv parchalari topilgan, lekin bu sayyorada ham hayot yo'qligi aniqlangan.